Yema ichma bo'l baxil, boy bo'lmasa men kafil deydi. Bekallarning 5tasini aytdim. Mehribonlarim, hali 1-sentyabr boshlayapti. Maktab o'quv hali qurollar olish kerak. Xudo xolasa bizning IAG do'konimizga cheklanmagan miqdorda haligi maktab o'quvchilari formalari, anaqa sumkalarimiz kelgan. Sumkalar ham juda ham ko'p. Assortimentlari ham qizlarga, o'g'il bolalarga 1-sinfdan 11-sinfgacha. Bu o'ta ham nimasi yomon ham ko'p. Ashanga xudo xolasa bola chaqani olib sekin kelaverasizlar. Qolgan aksiyalarimiz ham davom etyapti. Hali bitta baho berib bersa, agar yoqqan bo'lsa, qizilchani qizartirib bersizlar. O so'mkasi, rubashkasi, botinkasi tushgan bo'lsa, ha? Mana uni 5-sinf. Mana so'mkasi, maktab formasi, ayoli hamma yo'q o'ziga mos tushgan. O'zi ham chiroyli bola ekanda, cho'milishni biladi. O so'mkasi ko'ylagi, krossovkalar hamma yo'q tushgan, o'zi asal. Ketaveradi. O necha yomon ham chiroyli ekan meni ko'zimda. O so'mkasi chachiga zamon taqdirladi. Pasmen bo'ladi shekilli. Bu ham meni o'g'lim. Yomon, mana xudo xolasa, haligi hamma bir xil oq ko'ylak qorasini kiymaydi. Mana qiz sportivni ham kiyinadi. So'mkalari ham hamma yo'q o'ziga tushgan. Aynan deb ko'radi sekin. Ko'radilar. Mana qizlarimiz endi bular hamma ham o'zganing motini qiladi. Bular 11-sinflar. Bular 11-sinf hamma yo'q o'ziga tushgan. Mana bunisi ham bunaqa. So'mkalarimiz keyin hali boshqacha nima turdagilari ham bor. Tanlab olaverasizlar. Bu prosta vali sizlarga hali ekzemplyar deydimi? Ashaka narsa. Mana qizimizga rosa o'ziga tushgan, yuziga tushgan-da qizig'i. Boshqa narsalar bo'lsa, qo'rqmasdan mehribonlarim kelaverasizlar. Cheklanmagan miqdorda bor. Eng qizig'ini aytaymi? Juda ham arzon. Yana bitta narsani ko'rsatib qo'yay. Aksiya narsalarimiz bor. Yomonligi o'ta ham ko'payib ketdi. Mehribon ayollarimizga mashmon tepadan boshdan oxirigacha bitta olsangiz ikkinchisi tekinga beraning. Mashmon tepadan boshdan oxirigacha bitta olsangiz ikkinchisi tekinga beraning. Mana ular ham birga bir xudo xolasa bitta olsangiz bittasi tekin. Pastdagilar emas, yana hali adashimo qizlar bilan urushib yurmanglar, tepadagilar, ha? Mehribon ayollarimiz shunday muashaligi strashi tomonga o'tsanglar, mana ular hammasi aksiyada ekan. Endi bu shapkalarni birga bir. Mana olsangiz bu ham bekarga, mana uni olsangiz, mana unisi ham bekarga. Boshqa narsa. Mana hamma shunaqa. Bularni haligi nimada diqqat qilmasdan kelib boshqa qizlardan so'rasanglar, o'zi aytadi. Bu aksiyada, bu aksiyada emasligini. Ashunga iltimos, obuna bo'lish esdan chiqmasin, layklardan emasdan, u narsa kerak bo'lsa kommentariyaga yozib bersizlar. Kuzatishda davom etaverasizlar, rahmat.